Hammaga assalomu alaykum folks. Charchamasdan sizlar bilan Allamurod Sardor. Mana xudo xolasa bu hafta eng yaxshi bo'lgan savdolarimizni rekapini chiqarib beramiz. Bu hafta boshida chorshanba, chorshanbaga to'g'ri kelgandi. Chorshanba ikkita rekap chiqadi bizada. Men bu yerda 1/8 ishlab bergan ideal rekap chiqaramiz deb va'da berilgan. Shu narsani ko'rib chiqamiz. Bular hammasi live trade'da bo'lgan xudo xolasa. Keyingi hafta ham davom ettiramiz bu narsani. Endi biz nima sababdan ishladik Nasdaqda? Nasdaq biz уже buy side'larga hujum qilish vaqtimiz kelgandi. Chiroyli price action kutib turdik. Bullish trendga o'tishimiz kerak edi. Yaxshigina o'qishdan so'ng. Mana xudo xolasa boshlab yubordik. Mana bu yerdagi sell side'lar retail'da ham yechilgan pulni. Shu bilan H1ga tushdim. Seshanba kuni bizda как раз yevro bilan funtda bank holiday edi. Undan tashqari undan oldingi haftalar umuman tayinli ishlamagan. To'g'risi men o'zim ham ishlamagandim. Seshanbaga Nasdaq kelib qoldi sirazu. Nasdaqga qarasam chiroyli turibdi ekan, shu bilan bosora qoldi. Seshanba kunlikka qaraydigan bo'lsak, seshanba kunda bizda H1ga tushdik. H1da chiroyli buy side'imiz turgandi. Juda chiroyli buy side'lar turibdi mana bu yerda. Kompressiya bilan takoy liquidity qilib tushayotgandi bu. Keyin mana bu yerda sell side'chamiz bor edi. Bir marta H1 BPRga tegib ketgan. Yana dal shu kompressiya bilan tushib berdi, yana bitta yechib. Imенно shu H1 BPR o'zidan yana reaksiya oldi. Sell side'chani yechdi xudo xolasa. Shu joyi bu joy dushanbaga to'g'ri kelgan, tushib bergan sell side'ga joyi. Keyin sell side'dan buy side'ga qarab seshanba kuni ishladik. Xo'sh, bu joyda sirasi M15 dan уже tasdiq izlashni boshladim men. Confirmation kutishdi. M15 da M15 birinchi targetim mana bu PDH bo'ldi menda. Sirasi buy side'ga hujum qilib yubormadim. PDH juda chiroyli turgandi. PDH da mana bu. Keyin Endog bor. Aziya High bor edi. Yechilmagan. Chiroyli target turgandi bu yerda. Xo'sh, endi M15 da bizda mana bu yerda IFV zonamiz bo'ldi. Birinchi FVga bor edi. Ishlab ozgina qaytarib berdi-da, keyin impuls bilan buzdi o'sha narsani. IFVga bo'ldi. IFVga mana chiroyli tegib, soat 8:30 da to'g'ri kelgan uchun, 8larga to'g'ri kelgan uchun shu yerdan уже confirmation izladim. Soat 8 bo'ldi, IFVga keldi. Shu joydan M5 ga tushdim. M5 da M5 emas, M3 da chiroyliroq kartinga bor edi bizda. M3 mana bu joyda bizda ishlagandi. Buni o'chirib turamiz. Xo'sh. Mana bu chorshanba kunlik, seshanba, uzr. Mana o'sha boyaga M15 IFV'imiz chiroyli mana bu yerda likvidlar yechdi-da, takoy bizga himoyalangan low qoldirdi. Stop qo'yishga ideal joy. Endi biz yana kutdik-da bu yerda M5 da IFVga bo'lgan ekan, uzr. Shu yerda M3 da mana bu joyda birinchi IFVga buzilishini sirasi entry qildim men. IFVga bo'lib berdi. Shu joyda market bilan kirilgan sirasi. O'sha soat 8:30 ga to'g'ri kelgan vaqtda o'tdi. 8:30 edi точно. New York kirib bo'lgandi. 9:30 ni kutolmadim to'g'risi. 9:30 kutadigan bo'lsam ko'p qavatda menda impuls bilan kira olmay qolgan, o'tkazib yuborgan joylarim bo'lgani uchun ertaroq entry qilib qo'ydim. Xullas shu
Mana shu joydan PDXni target qildik. Endi bizga ikkita imkoniyat berdi. Bu yerda 9:30dagi vaqtga qaraydigan bo'lsak, mana точно 9:30dagi lob mana bu kelib turgan joyi M5 iPhone'ga keldi-da. Men bitta shu yerda SMTcha berib, M1da SMP 500 bilan SMT bo'ldi. Mana shu yerda bor edi SMT. Men bitta bunaqasiga bordi adashmasam. Shu yerda SMT berib, shu bilan impuls ko'rdik. Nasdaq bilan ko'p kuttirmadi. Men to'g'risi bu yerda 1:7.5 bo'ladigan bo'lsa, bu 1:6 yurganda chiqib ketgandim o'zi. Seshanba kunligi ham haftaning birinchi treydi bo'lgani uchun 6%. Men o'zi har bitta entrimga 1% risk qilganim uchun 6% menga yaxshi edi, juda ideal edi haftaning boshlanishiga. Mana shu tochkalarda chiqib ketdim men o'to'g'ri. Adashmasam shu joyimda yo ili bu joylarga. Xullas mana shu 1:6 yurganda chiqib ketdim-da. Haftani 6% plus bilan boshlab oldik. Xudo xolasa endi mana keyingi rekapga o'tadigan bo'lsak, keyingi kun ham xuddi shu ssenariyni takrorladik. Bizda hali buy-saytlarimiz bor edi, targetlarimiz bor edi. Keyingi kunimiz Endok bilan ochildi. Mana bu yerda Endokga tegib, o'sha reaksiya olib turgandi bizda. Men to'g'risi shu joydan to'g'ri buy-saytga ketib qolsak kerak deb o'ylagandim. Lekin baribir reversal bo'lib berdi yana bitta. Endi biz chorshanba kunlik сделкamizni ko'radigan bo'lsak, chorshanba kun kunda bizda o'sha targetimiz bor edi hali. H1 o'zi bizda FVga ijtimoiy qoldirmasdan chiqayotgandi bu joyda. M15 dan tasdiqladik adashmasam. M15 da bizda mana bu FVga kelgan vaqti shu joylardan entry bo'lgandi. Bizda Morning Kill Zone tugagan, New York kirgan bo'lsa, mana bu FVga OB'lardan o'sha tasdiq qidirib, sразу M5 da tasdiq qidirganman adashmasam bu joyda. Targetimiz bo'lgani uchun bitta ko'p tasdiq yo'q edi, просто target aniq bo'lgani uchun sразу qo'rqmasdan entry qilingan. Biz to'g'ri buy-saytga hujum qilmoqchi edik, lekin buy-saytni yechmadik. Xo'sh, bizning birinchi targetimiz mana bu hay bo'ldi. Eng yaqin hayimiz shu bo'lgani uchun shu target bo'ldi. Ikkinchisi bu hay edi. Hammasi livda gaplashganmiz buni. Liv Telegram kanalida bo'lgan. Shu joydan M5 da entry bo'lgan. Bu paytda soat 9:30 biz kutdik-da. 9:30 bo'lishini kutmoqchi bo'ldik. Yana pastroq tushib berib, mana bu joylarni kutmoqchi bo'ldik. O'sha bizda слишком поздно bo'lib ketardi. Unaqa chiroyli harakat bo'lmagan-u, lekin 1:5 olib chiqib ketilgan bitta ham. Mana bu FVga kelgan vaqti soat 9:30 da bizda mana bitta chiroyli low bor edi ham. Mana bu joy. Shu joydan no risk no money dedimda, entry qildim. Bolalar entry qilgan kanal, Telegram kanalda. Shu joydan biz to'g'ri birinchi targetlarimiz bor edi mana bu yerdagi. Birinchi buy-saytcha, minor buy-sayt, ikkinchi buy-sayt ham bor edi bizda. PVH edi bu, lekin tashi buy-sayt H1dagi. Biz to'g'ri bu joyda target qildik to'g'risi. Tekis chiqib ketsa kerak deb o'yladik. Ato chiqmadi. Bugunning o'zi sразу chiqmadi. Men bitta o'zi ham error ham katta edi, stop ham kichkina bo'lgani uchun.
impuls bo'ldi. Men bittagi range o'sha M1 da bizada M3 da juda вообще range bo'lib ketgandi. Har tomonga shpilka bo'lib g'alatiroq bo'lgani uchun mana bu. Men bu joyda chiqib ketaverdim. Nafs deylik dedikda mana shu joyda chiqib ketilgan. 1 ga 5 bunday olib chiqib ketilgan. Shu bilan mana H1dagi baysaydimiz kecha oxirgi kun ishlolmay qoldik-ku, lekin o'sha baysaytlar olingan edi. Shu bilan bo'ldi. Juma kuni yana ishlamoqchi bo'ldik. Juma kunga 1-2 event berdi-da bo'ldi. Savdochiq bozordan ko'p foyda qilyapti dedi, chiqarib yubordi. Xullas bizada shu edi o'rtoqlar. Nasdaq 1 ga 11 error foyda qilib bergan bu hafta. Xo'sh. Weekly Outlook videoga qo'shib yubormayman. Unaqacha tushuntirib beradigan joyi yo'q. Telegram kanalga tashlab qo'yaman o'rtoqlar. Vaziyatga qarab ishlayveramiz o'zim. Bittasini qarab qo'yganman o'sha. Xudo xolsa shu. Charchamanglar o'rtoqlar, shu edi bizani rakabchamiz va'da qilingan. Va'dam ustidan chiqaylik dedikda, xudo xolsa yozib yubordik mana. Sizdan like va podpiska. Siz uchun oddiy qadam, biz uchun katta motivatsiya. Biz bilan bo'ling. Maqsadlar solib birga yo'l olamiz.